Polat Ali misiniz? He? Polat Ali misiniz? Kim var daha siz? Hamakiler Zokulat'ı tanıyor. Gel o kadar duydum. O'zi gapirganda hozir men bu bolani ko'rib turibman. 3 kishi kelgan degan. 3 kishi kelgan deb xudo xolaga kim aytgan bilmayman, lekin bu xudo xolani o'zi gapirgan. Xudo xolani aytishga boryapti, yolg'on gapirmasa kerak. 3 kishi kelgan degan gapni menga gapirishdi. Bir ayibdan bir ayib o'lib ketdi, meni bolalarimchi. Kim topadasiz? Qo'rqoqcha emasiz. Ochana qaytib qal, kim kim var da? Urmasdan o'g'irlab qoldimi, sen bilan urushdimi, qonunga topshirib qo'yib, o'ldirib olishdan shunchalik kaltaylar. Nimaga aynan o'ldirib olishni o'ylayapsizlar? Vahshiylik bo'ldi deyapsizlar. Bo'lyapti, bo'lyapti. Nimaga aynan vahshiylik bo'ldi? Chunki men dunyoga kelganda hamma yoq o'zgarib ketdi-da. Bolani mayellar ham bitta deb yozdi, videoni tasmasini ko'rdingizmi? Hozir dedi buni qaytadan ochiringlar. Ochirsanglar ham biz ham tamammiz. Qo'lini kesadi bir boshqa, oyog'ini kesadi, kallasini oladi. Ashan qilib qonun bo'yicha yozilgan 5 aprel kuni registratsiyadan o'tgan. Lekin u yerda biz hozir eshitilgan, eshitgan bilan gap bo'lmasa, hatto ko'pchilik ko'rganlar, mana bu qurilish boshqa, qon boshlanmas bor. Katta namoz bozorda bo'lgan gap. Biz shunda qo'shdik. Hozir xudo xolaganda 3 kishi olib kelgan ekan. Birinchi kelgani uni bilgandan keyin xudo xola kelgan. Keyin biz Farida Izzat ukasi bilan kelib so'raganimiz, doktor aytyaptiki, bitta o'zi kelgan deyapti. Men aqlim yetmayapti. Uch marta 3 kishi kelgan, to'g'rimi? Mol sudragan deyishgan, to'g'rimi? Ha, keyin bir kishi olib kelgan. O'zi kelgan. O'sha kimligini bilmayapmiz. Men o'sha bu bolani mashq holatida hech kim aql yetmayapti. Bitta o'zi ashincha joydan kelib olishga hech kim aql yetmayapti. O'sha o'pgan doktor o'zining gapi bo'yicha menda zapisi ham turibdi. Tekshirganda o'pgan bir tomoni ishlamayotgan bo'lgan. Qattiq udar yegan, qattiq udar oqibatida o'pka to'xtamagan. A, ekspertiza berayotgan, pnevmoniyani berayotgan. Ekspertiza kishiga aqlashishga mustaqil ekspertiza. Arda agar biz xohlaydigan bo'lsak, biz shu narsani qaytadan ochib ekspertiza qilishga haqlimizmi? Sud hal qiladi. Agar biz sudda dalil isbot yetishmasa mana siz tushuntiryapsiz, menga ichki ishlar xodimi kimni nomi yo'q, Dostonmi lekin degan bola bor edi, mana shu o'zimiz Shahar tumanidagi. Hozir dedi buni qaytadan ochiringlar, ochirsanglar ham biz ham tamammiz. Qo'lini kesadi bir boshqa, oyog'ini kesadi, kallasini oladi. Ashan qilib baqirib tashladi-da, tepada nimani ko'rib berdigani kelib chaqirganimizda kompyuterda. Kompyuterni biladigan odam olib kel, mutaxassis olib kel dedi bizga. Biz qaydan olib kelamiz mutaxassis? Shuni bizga ertaroq aytmaganda biz o'sha kechki paytgacha shunday deb sudrab yurib, o'sha biz kirganimizdan keyin 5 aprel kungi narsa yo'q. Hech qayerda yo'q. Kamerada o'chib ketgan. Qani o'shanda 2 kun bo'lgan edi. Ashanda konkret 2 kun bo'lgan edi. Bola masalan 5-chi kuni kelgan bo'lsa, 6-chi kuni abedda o'tgan. Bolani 7-chi kuni olib boryapti, 7-chi kuni qo'yyapti. Men 8-chi kuni kirib kelyapman, o'sha 8-chi kuni kirib kelyapman, kamerada hech narsa yo'q. Madazini shu hisobda. Kamerada hech narsa yo'q. Keyin meni miyam qoldi, keyin o'shani topolmagandan keyin yo'q o'ylandim, to'xta, shu bolaga telefon qilaman. Keyin harakat qildim sizlar bilan ulanishgan. Men prosta haqiqatni istayapman xolos. Buni bolalarni yetim bo'lganiga doktor kelmadi o'sha doktor. Bu bolani ko'rsam taniyman. Otana bir.
yağda boyan ve özüm akas kınar yani Yangi Özbekistan, Yangi Özbekistan, bana Yangi Özbekistan. Ha urmasdan o'g'irlab qoldim sen bilan urushdim qonunni topshirib qo'yib o'ldirib olish shartlar shunchalik bo'lib kattaylar nimaga aynan o'ldirib olishni o'ylayapsizlar Rashidning o'zi deyapsizlar o'ylayapman o'ylayapman nimaga aynan Rashidni chunki men yurgandirganda ham yo'q o'tkazib olibdida bolani nima yillar ham yurtida yozdi videoda tasmasini ko'rdingizmi bolani kaltaganiga jinni ham bilyapti qo'rqqani ukasi o'zi bilgan yurgani kirganda qo'rqqani ko'tkar yotgan bolani sog' joyi qolmagan bekordan bekor odamni o'pkasi yorilib ketmaydida kaltaymasa o'pka shunday narsa ekanki yorilsa yo'llab desa bir soqotda o'ziga yirik to'qiruvchi narsa bo'ladi ekan bir soqotda bu bola bir kun yotgan reanimatsiya bo'limida Ne unga pnevmoniya deb tashxis qo'yilyapti. Ikki marta doktor doza aytyapti, orqa tomondan yaxshigina ular bo'lgan. Doktor o'zi ham o'sha qani menda zapisi bor. Ashq qabul qo'ygan doktor. Menda zapisi bor shu bola. Familiyasi nima deysiz? Madazim Sherzod. Bu o'tgan bolamizmi? Madazim Sherzod. Rengingga tushirdim degan joylari bor. O'pkani bir tomoni ishlamayaptimiz, orqa rengingga tushirdim. O'sha rengi o'pkada dedi, bir tomonda hech narsa qolmagan deyapti. Yarimta o'pka bilan odam qo'shilib, qayoqdan bu yoqqa bitta o'zi kelyapti, hech kim aql bermaydi. Nimaga bo'lmasa o'chirish boradi, kesish boradi. Bir narsasi bor kesib olgan. Har tomondan podozreniya bo'lyapti. Birinchi o'rinda kameradan chiqmayapti. Ikkinchi o'rinda bittasi uchtasi olib kelgan desa bittasi o'zi kelgan deyapti. Uchastkavoy o'zidan o'zi aytyapti, mol sudrab ketdi. Uchastkavoy ko'zi bilan ko'rmagandir bu mol sudrab ketganini. Ko'zi bilan ko'rsa, keyin bir yigit dadil gapirish kerakdi, mol sudrab ketdi deb. Bugun videoga olgan joyiga kunduz olganda, kunduzida videosi yo'q bo'lganda. Shu Umurzaqa Fikr aka nima qilgan? Ey yana grajdanskiy fuqaroni oddiy fuqaroni olib kirib olib, ani jon beryapti degan odamni oldida turib so'roq savol qilyapti. Endi meni mahallamni bolasini olib kirib so'roq savol qilyapti. Buna paytda javob so'roq savol qilmaslik kerak, o'zi qilgan paytda. Odamni qiynadi. Xullas haqiqatda bizga faqat haqiqat adolat kerak. Men hozir uni o'ylayapman to'g'risi hamda. Melisa bilan Banisani tili bitta. Melisa bilan Banisani tili bitta. Hamkorligi bor bo'lsa. Tili bitta. Har qanaqasiga bitta chiqadi. Ko'p narsa yashirilib ketdi. Mana oddiy fuqaroni ishchi mana 20 yildan o'tdi. Baronta mana qo'lini ikkita vazir bilan qopdi. Chaqirdimikan? Na ichki ishlar, yo prokuratura chaqirdi. O'zi bo'lyapti. Yo, shikoyat yo'q. Shikoyat problema yo'q. O'zimiz ishlaymiz. Asos so'ramoqchimiz, shikoyat yo'q, faqat tushuntirib qo'ying ularga. Problema yo'q. Kiring. Katta bo'ladi bu doktor. Doktor, katta bo'ladi. Yo'q. Voy, doktor. Bizga yangi arxivga keldi. Mana bola yo'q, hozirgi bola yo'q. Qabul qilgan bola hozirgi bola yo'q, chamalada shunday. Hozirgi bola qabul qilgan. Kirib ketgan, ammo shu bola qatnamadi hozir. Umurzaqov? Yo'q. Hozirgi bola? Anisaga qabul. O'sha shekilli. Registratsiya qilgan. Shu bolani qabul qilgan doktor shu deyapman hozir. Ko'rib turib, o'xshatdi. Opa, hozirgi doktor doti nima edi? Ha, otam yozsa kamlar bir gün gaplashsa bo'ladimi? Chiqadi. Yo'q, bo'ldi, bari. Hozir kirib kelsiz-ku? Yo'q, hozir kirib kelmayman. Yo'q,
Yok, hazır ekip gelken doktor kısmını verdi. Ate bir minut mayalı mı? Beşinci apre efendiye doktor siz sıza. Maça kalkıp olacak, beşinci apre. Maşı boğuluydu. Maşı boğuluydu. Sıra canlı aydı. Kabul etmeye geldim. Teşirttirdim, davinası bas çıktı. Ben ülkelerde içtim, kırdım onu. Nefes içtirmesi gene analan durup. Yine onu rengimle yapıyorum. Rengimle ülkelerden şunu çekiyorum. Çekiyorum. İçkerliğe reymesine çakırıp. Reymesine yok kızken bizim evim oldu. Ondan çıkıyorum. Orta ağır falan. Orta ağır diyeyim. Doktor çıkıp durup birliğe urgen diyen gaplar urgen geldi. Birliğe urdu kimdir urgen. Orta tamamen kattı kudar bu geldi. Belki yüz tamamen cerahatları var idi. Ne görgen de ne uzun yaklaşken belki. Ekin oldu bu sürat gitken. Ne işte yani? Uzun yaklaşken. Uzun yaklaşken. Benim oldu uzun yaklaşken. Mozgurak etti de ki gel, ben de şuka fayda olup oldu. Yani haskısı yaptı o şundan beri. Hop geldik. Primatoru kısıkaya güman bulurum. Hakkı da olak bulurum. Hop geldi. Carokat bulurum. Hop geldikken de maşı doğru uzak yapırken de. Hansı ben bu kolanı görüp durup. Kişi ki geldi geldi. Bu kişi ki geldi bu da kolayı kim etken bölümü. Lekin bu da kolanı uzak yapırken. Bu da kolayı yetmişke boru yaptı. Yorgan yapırmasa gerek. Üç kişi ki geldi. Degen yaptı menge. Işte. Lekin beni aldaştı deyapti. Bu hozirgacha aytyapti. Meni bolam o'zi bo'lib ketdi deyapti. Meni aldadi deyapti. Baribir yomonda o'tdi, yomonda baribir. Eshitdingiz? Opani kelganda gaplashganimda birortasi bilan kelsin dedim-da. Yo'q, hech kim bilan kelmagan yo'q dedi. Uydagilar sizga birortasi chaqiring deb telefon qilib dedi. Desam, uydagilar qayerga deb dam olishga ketgan. Ashi gap bo'ldi oxirgi gapi. Hech gap yo'q dedi. Sırası reanimasyon girip gittim. Karemda, o şey böyle biz kendin yazlar diyorlar. Bir temas kılı cancağı kınandıyık, haporat başka bulmadı doğru ama. Ben doğrudan doğru kameranı kursak veriyorlar, bir temas değil ama. Şunu biz kelip, bir tamamdan keç keç keçası 11'de maşık dedi. Ve siz de bu sonra bu çocuğu yaptılar. Qo'sh paytdan bizga ochib berish olmadi da mashinada nimalar yo'q yo'ki glavrachi ham ochib bermadi bu yo'q boshqasi. Uchastkoga olib keldik, uchastkoy bilan bitta axra nimani. Qidiruvdi bo'lim, qidiruv bo'limidan bitta bola keldi-da, kirdi, ko'rdi. 5-6 kunga chislardagi hech narsa yo'q. Bag'izlar berdi kameraga. Yo'q, bu bola naboratda, kameralar o'zi tekshiradi. Rahmat aka, uzr.